mingta suxandonni chiroyli gapidan farzandni onaga atalgan yalpoq so'ziga nima yetsin? Sardarxon farzandlari, baxtinglarga onanglar omon bo'lsin. Hozir san'atkorlar bitta klip ishlash uchun kamida $5000 qurityapti. Kelinglar hozir tekinga shu yerda shuncha mehmonlar orasida bir jonli klip bo'lsa-da, hozirgi kunda internet tarmoqlarida o'zini ona qo'shig'i bilan deyarli hammani telefoniga tarab har doim eshitib yuramiz. Begzod Hamidov degan ukajonimizni qo'shig'ini hammamiz sevib tinglaganmiz. Ana shu qo'shiq yangrasa-da, qo'shiq davomida boshlanganda birinchi farzandlar borib quchoqlab tabriklab qo'ysanglar va yonlarida tursanglar. Birozdan keyin Hamidjon akam boshchiligida ketma-ket davom etqizsanglar bo'ladimi? Aziz mehmonlar, hozirgi 5 daqiqa onamizga bag'ishlanadi. Qarsakiylar Begzod Hamidov. Siz bemalol o'tiravering. Assalomu alaykum. Bugun mana shu Sadorbek akamizning xonadoniga yig'ilgan barcha aziz mehmonlarni shunday bir chiroyli to'y ko'rishingizni sizlarni ham Allohdan so'rab qolardim. Onajon, har doim o'tiravering. Har doim o'rningiz shu to'rda bo'lsin. Ulug'bek aka, hozir shu oilani ko'rib bir havas qilib, boyatdan beri kuzatyapmiz. Mani o'zimni to'yimda siz bo'lgansiz. Naqadar shirin, shakar oila. Men havas qilyapman to'g'risi. Mana shu xursandchilik, mana shu kayfiyat, shu tabassum mana shu oilaga manguga bo'lsin deb qolardim. Boshqa hamma tilaklarim mana hozir. Onajon, sizni tabriklaymiz Sardor akamiz nomidan. Shu aytilmoqchi bo'lgan shu qo'shiqdagi gaplarni, so'zlarni hammasi sizga atalgan onajon. Hozir bugun qani marhamat, onam bor degan qo'shiqni aytib beramiz. Kechiksam xizmatu safardan, yo'limga intizor ko'zlari, dunyoda eng shirin asaldan shirinroq onamning so'zlari. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan. Onamning bir parcha jonidan mening ham bir jonim yaralgan. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan. Onamning bir parcha jonidan mening ham bir jonim yaralgan. Yetti falakka nolishim, yetsa-da baribir g'am emas. Onam bor, hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim, yetsa-da baribir g'am emas. Onam bor, hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Qarsaklar bo'lsin. Onajonimizning hurmatlariga qarsaklar bo'lsin. Yana qarsaklar bo'lsin. O'sha yerdagi barcha onalarimizning hurmatlariga qarsaklar bo'lsin. Ilohim onajonlarimiz dunyo turguncha tursinlar. Allohdan so'rayman erta kech, panohingda asra deb onamni. Kuchim yo'q onamsiz mening hech, ijobat qilginda duomni. Onajon, sizsiz-ku jannatim, el uzra topilgan hurmatim. Onajon, sog' bo'ling doimo, aytmoqqa cheksizdir rahmatim. Yetti falakka nolishim, yetsa-da baribir g'am emas. Onam bor, hal bo'lar har ishim,
omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim, yetsa-da baribir g'am emas. Onam bor, hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim onajon, o'g'lingiz hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim onajon, o'g'lingiz hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Sardor Beyga mehribonim farishtam, duogo'yim Sardorbek hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim jannatim onam, shu yerda o'tirgan aziz, shu qo'shiqqa muxlislik qilgan aziz akalar, yangalar, mehmonlar, sizlar ham hech kimdan kam emas. To'ylarga borib xalqning alqishini oldim men onam. Otam yo'qligin bildirmagan, ko'z yoshimga chidolmagan. Ko'z yosh qilsam menga qo'shilib, ko'z yosh to'kkan onam. Shu kunlarda ham duogo'yim onam. Ey onajon, sizning duoingizni olsam men inshaalloh jannati bo'laman. Sarvari olam aytdiki, kimki onang duosini olsa o'tda kuymas. Ey onam, sizga kattakon rahmat. Iloyim, omadim hech kimdan kam emas.